Bir qator Nexia'lar bilan qisqacha tanishtirib o'taman. Egadan kelgan Nexia'lar 2014-yil Polux variant 107 ming yurgan metallari bor. Kraskasi radnoy, bahası 63 milyon so'm. Ko'rib turganlaringizdek chiroyli holatda turibdi. Mashina olib bezatib minmaka bo'ladilar, rollarına qarab. Bu da yani qarab edilgan yani. Keyin mokri svet yana bir Nexia'miz turibdi. 54 milyon so'm. Kraskalarni o'zlaringiz tekshirtirib olaverasizlar. 123 milyon so'm. 123 mingni yurgan. Bemalol ko'rsatib olaverasizlar mokri svet. Ish kapotining o'rnida kraskasi ko'rinib turibdi. Shunda deb boshqa endi men kraska ko'rmadim, xudo xolasa. O'zlaringiz ustalaringizga ko'rsatib olasizlar. 123 ming yurgan Nexia lekin zo'r bo'ladi. Ozgina o'zlaringiz qaratib berasizlar. Keyingi Nexia 250 bom 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ikkinchi paytda metallari bor. Zanglari ishlangan, bahası 44 milyon so'mda turibdi. Buni ham ustalaringizga ko'rsatib o'zlaringiz olaverasizlar. Bu anda arzon Nexia 2'lerimiz bor. Özleriniz bir qator ko'rsatib taqlab olaveradigan xullas kalom 2012-yil 250 ming yurgan metallar va kraskasi radnoy. Splashnoy ekan, kechirasizlar, splashnoy 40 milyon so'mda turibdi. Mana ishonli holatlari. Bir arvadaki bezatib tartaveraman yili toza mashina desangizda, yine shu mashinalar to'g'ri keladi. Baholar arzon hammasini. Bu Nexia'mizni bahası hozir bu yerda ko'rinmadi, lekin bu ham shu 40 milyon shunday atrofida turibdi. 2014'da da o'xshaydi. Mana bahasini topib qo'yibsiz so'rab. Keyingi Nexia'miz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 13 ekan, 14 kuzov ekan. Shunday bazalgan bu yerda 179 ming yurgan, gidrolika bor ekan, 1.6 motor ekan, zanglari ishlangan, bahası 40 milyon so'm. Ekan. Xullas kalom o'zlaringiz ko'rib, ustalaringizga ko'rsatib olaverasizlar. Buni ham 2013-yil 40 milyon turibdi, metallari va zanglari ishlangan. Bu ham shu Okean Svet yine motorni ekan buni. 1.6 ekan. O'zingiz qaratib taqlab olaverasizlar. Keyin yana bir dona Nexia turibdi. Bular arzon mashinalar do'stlar. 2012-yilda ishlab chiqarilgan 300 ming yurgan metallar bor. Bam 40 milyon so'm. Xullas kalom shodagi mashinalar 40 milyon so'm, shunday atrofi hammasi bir qator ko'rib, benzin gazini solib haydab ketaverasizlar. Endi bir 10-15 kun bo'ldi turgan mashinalar hammasi. Asamon bo'lma, bizning kuzatishda davom qilmoqda.